ikkinchi trek birinchi olam ko'm ko'k falak zangori qishloq etagidagi podayotoq tumonat odam poda, poda yo'liga chiqmish erkaklar to'da to'da bo'lib guringlashdi toshlarga cho'nqayib o'tirmish momolar urchuq yigirdi ayollar ayollar g'iybatini qildi o'smirlar davra qurib kurash tushdi bolalar ko'ngillariga yoqqan o'yin o'ynadi bir guruh bola moyak urishtirdi tutnishini tut dedi bir bola sen tutda yutdingku dedi ikkinchi bola bo'ri qo'ynidan moyak oldi tishiga urib urib eshitib ko'rdi tik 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 yo'q buning joni yo'q dedi boshqa bittasini tishiga urib eshitdi oha bunisi zo'r ekan dedi bo'ri moyakni o'ng kaftida yumdi bosh barmog'i bilan ko'rsatkich barmog'i orasidan nishini ko'rsatib tutdi bolta moyak nishi bilan unga urdi boltaniki zo'r ekan bo'rining moyagini yordi bo'ri yorilgan moyakni boltaga berdi bordiyu boltaniki yorilganda unda moyak bo'riniki bo'lardi bo'ri bir moyak poyanagini yo'g'on tarafini eshitib ko'rdi poyanagi zo'rday bo'ldi darrov boltaga yuzlandi tut poyanagingni dedi ana seniki yorildi cho'z bu yoqqa bo'ldi endi sen bilan urishtirmayman nasim moyagn belini tut bekor poyanaging bilan urding shu g'irromliging uchun poyanagingni tut men nish bilan uraman ana yorildi cho'z bu yoqqa. adir tarafdan kelayotgan qo'y echkilar marashi bilan cho'ponlar ovozi tobora yorqinroq eshitildi adir ustida shohdor serka ko'rindi yo'lboshchi serka qomatini g'os tutdi olg'a qarab yurdi izidan tizilishib turmish qo'y echkilar shohdor serka yo'l boshlashini kutdi poda adirdan endi odamlar ermaklarini bo'ldi qilib podaga peshvoz chiqdi chimzorni odamlar ovozi bilan qo'y qo'zilar marashi bosdi uloqlar toshdan toshga sakrab chopdi qo'y echkilar tuyog'i ko'm ko'k o'tda ko'karib ketdi qop qora tumshuqlari yilt yilt etdi bahor podasidan sut hidi anqidi nasim qo'ylarini bo'rinikiga qo'shib haydadi bo'rilarnikiga yetib qo'ylar ayrildi bo'rilarniki darvozaga kirdi nasimlarniki yo'lida davom etdi nasim qo'lidagi xivichni qo'ylari ketidan otib yubordi o'zlaring bora qolinglar uyni bilasizlar dedi o'zi bo'rilarnikida qoldi bo'ridan ayrilgisi kelmadi bo'rining onasi qo'y echkilarni ko'kanladi birovni bo'ynidan yetaklab sayoz chuqurcha ustiga olib keldi bo'ri echkini quchoqlab turdi nasim quchoqlab turdi bo'rining onasi kadini chuqurchaga yaxshilab joylashtirib qo'ydi ulog'i emib qo'ymasun uchun echki yeriniga kiydirib qo'ygan doka xaltani oldi tirsillab turmish yelinni uqiladi nasim engashib yelinga qaradi keyin bo'riga qarab kulib qo'ydi bo'rining onasi nasimga imo qildi nasim uloqni echkiga iskatdi bo'rining onasi dimog'ida kuylab kuylab echki sog'di esli molim oqilim churiya churiyyey yelkamdagi kokilim churiya churiyey shuncha molning ichida churiyay churiyey bog'da ochilgan gulim churiyey churiyey nasim yuzini uloq peshonasiga qo'ydi iljaydi mazza qildi tog'larda bor gul xayr churiyey churiyey oq oh, qil xayer churiyey churiyey kelar yili tuqqaning churiyey yey churiyey bo'lsinda zuhra tohir churi yey churiyey shu vaqt darvoza tarafdan oyxol khal xolayu hu oyxol khal xola demish ovoz keldi kuylab sog'ar bo'rining onasi miq etmadi nasim bir seskanib tushdi chaqirayotgan onasi bo'ldi bo'ri xuddi onasiga taqlid qilib ovoz berdi hu it qopmaydimi qopmaydi bering it bog'logliq dedi bo'rining onasi o'g'lining taqlididan miyig'ida kulib kulib sog'a berdi turtkilasam iyasan churiyey churiyey bir kadi sut berasan churiyey churiyey yashirib qolgan sutingni churiyey churiyay qay bir kimga berasan churiyey churiyey bo'rining onasi qaddini ko'tardi joyidan turdi nasim uloqni qo'yib yubordi uloq dirkillab chopdi uloq diqillab chopdi chopqillab borib yelinni miq miq emdi darvozadan nasimning onasi kirib keldi ko'rgiliging ko'p bo'lgur bu bola bo'lmadi kuydirgilik bo'ldi dedi uyda moya qoldirmaydi podaga yuborsa qo'ylarning o'zi keladi qayoqqa ketdi u yur uyga qo'yavering u yoqda yotdi nima bu yoqda yotdi nima dedi bo'rining onasi onasi nasimni qarg'ay qarg'ay ketdi bo'ri bilan nasim kechasi uyqulari kelguncha bir birini qitiqlab o'ynadi senga bir nima aytaymi nasim oshna enam somonxonaga moyak yashirib qo'yibdi tong otsin senga o'g'irlab beraman ikkinchi o'tovda ulpi tomirlar hamsoya qo'llar jam bo'ldi dasturxonda turfa noz ne'matlar palov nisholda bo'ldi. Kun holva bo'ldi. o'tov chang'arog'idan dasturxonga taftli nur tushdi suyun oqsoqol eshikka ovoz berdi bo'ri chang'aroqni yopi, oftob tushib qoldi bo'ri chang'aroq ipini tortib yopdi o'tov ichi qorayib qoldi nasim o'tov chiptalarini yig'ib qoydi o'tov tag'in yorishdi suv olib kelinglar qo'lni chayqaylik dedi suyunoqsoqol bo'ri yelkasiga sochiq tashladi obtovada odamlar qo'liga suv quydi dasturxonga alohida palovga alohida fotiha o'qildi oyxomomo deyman olib keling endi ataganingizni suyunoqsoqol shunday deya qabatida o'tirmish mamat bobo tizzasiga kaft qo'ydi qiroat bilan gap boshladi bir ibratomiz hikoyat eshitganim bor ha qani qani -e, dedi mamat bobo diyonatli zamonlarda manavi bo'riqul bilan nasimga o'xshagan ikki bo'z bola tuznamak bo'lib to'n yopishib oshna bo'libdi ikkovi yam yolg'iz farzand ekan alqissa ikkoviyam bir qorindan talashib chiqqan emchakdoshdan da inoq mehribon bo'lib yurganlarida ularning yurtida o'g'ri paydo bo'libdi podsho o'g'rilarni qidirtira boshlabdi ikki oshnaning hamin qadar qalinligini ko'rgan ayg'oqchilar ularni o'g'ri gumon qilib podshoga chaqirbdilar podsho ularni oyog'ini yerga tekkizdirmay keltirib tergay boshlabdi ular ayblarini bo'ynilariga olmabdi aslida yo'q aybni qanday qilib bo'yinga olib bo'ladi deysiz shunday shunday al qissa podshoning qahri kelib ularning o'jarrog'ini dorga osmoqchi bo'libdi shunda ikkinchisi yo'q meniyam qo'shib bosing debdi podsho bo'lsa bor e mendan nima ketdi deb ikkovini ham osmoqchi bo'libdi birovni dor ostiga olib kelib bo'yniga sirtmoq solibdi shunda unisi kelib podshoning oyog'iga yiqilib ey podshoyi olam avval meni olsing deb yolvoribdi podsho nimaga unday deysan farqi nima debdi u bo'lsa yo'q hazratim birinchi meni osing men oshnamning o'limini ko'rmayin debdi podsho ha mayli menga baribir deb qo'l siltabdi uni qo'yib yuborishni buyuribdi bunisining bo'yniga sirtmoq solibdilar endi haligini ozod qilingani kelib podshoga yolvoribdi avval meni olsang birinchi men o'layin debdi podsho ajablanib sening muddoing nima debdi u hazratim men oshnamning o'lishini ko'rib qanday chidab tura olaman undan ko'ra birinchi meni olsang debdi hay hay qarang ana qarang deya ko'zlarini katta katta ochdi mamat buba alqissa jallodlar dor ostiga unisini olib borsa bunisi podshaga yolvorarmish avval meni olsang dermish bunisini olib borsa unisi jam bo'lgan jamoat ichida yig'lamagani qolmabdi podsho ikki oshnaga da qoyil bo'libdi har ikkovini da ozod qilib yuboribdi ofarin ofarin deya boshini sarak sarak qildi mamat bubo qissadan hissa shulki bo'riqul bilan nasim ham shu kundan e'tiboran xuddi o'sha ikkovidak qiyomatli do'st bo'lsin bo'rining onasi nasimning yelkasiga beqasamdan to'n yopdi peshonasidan cho'lp cho'lp o'pdi endi sen ham mening ulim bo'lding dedi bo'rida nasimlarnikida shunday to'n kiyib edi nasim onasida bo'riga shunday deya peshonasidan o'pib edio'n to'rt bo'ri polvon bosh ko'tardi nasimga qaradi qaribdi juda qaribdi deya xayollandi yo men ham shunday qaridimmi yo'g'e odamlar yuzlaringizdan qon tomadi iliq kayfiyat paydo bo'ldi tag'in xayolga tik cho'mditik yolg'iz oyoq yo'l qirga o'rlab borayotgan hangi charchadi quloqlari osti terladi yuk og'irda egasi bo'ldi ikki ikki ko'zacha suv bog' ogird o't bo'ldi bo'ri hangini yerga tushib haydadi hangi bo'ynini cho'zdi bor kuchi bilan o'rga o'rladi nihoyat holvachining qiriga chiqdilar Xangi o'rkachlarda arqonlanmish eshaklarga tumshug'ini cho'zib cho'zib xangradi. ikkita ho'kiz qo'shiqliq chig'ani bug'doy dastalari oralab yurdi chanachi panshig'a bilan dastalarni chig'anaga ortdi qizlar o'rkachlarda sochilib sochilib bug'doy o'rdi bir qiz qo'shiq aytdi u momo qiz bo'ldi oftob qirni qizdirdi havoda bir nima ko'zni qamashtirdi jimir jimir mavjlandi bu hid bo'ldi oltin boshoqlar to'lg'ondi bug'doyzor chayqaldi bug'doyzor shovulladi o'nlab qizlar momo qizga jo'r bo'ldi g'ujmoqi bug'doy donginang to'qay to'pbo'l o'rayik xo'pti ko'rayik holvachining qirlaridan bug'doy hidi keldi gala gala chumchuqlar o'rkachma o'rkach uchib donladi ikkinchi qizlar bo'rini o'zlari tarafga imladi bo'ri berman hayda bo'ri hangini momoqiz tarafga haydadi qizlar shu yoqqa qarab chopdi bo'ri qiyoqni qizlarga gartak gartakdan berdi momo qizga mo'lroq berdi qizlar bo'rini kunilab kunilab ketdi hasis bo'ri hasis dedi egachim elakli bo'ldi elagi tilakli bo'ldi dedi bo'ridan it ham baraka topmaydi dedi bo'ri suvni chaylaga tushirdi hangini arqonlab keldi momoqiz bug'doybog' soyasida o'tirdi o'rog'ini yerga qadab qo'ydi ro'molini boshiga yelvagay qilib o'radi bir uchini qayirib og'ziga tishladi cho'p bilan yer chizdi ensiz qoshlari kipriklari xiyol egildi bo'ridan nimadir kutdi bo'ri iyagini qashidi turdi turdi chaylaga qarab yurdi yarim yo'lda yelkasi osha qaradi darrov ko'zini oldi qaraganlariga pushaymon bo'ldi boisi momo qizda bo'riga qarayotgan edi bo'ri chaylada uxlayotgan nasimni turtdi nasim g'udurlab u yoniga ag'darildi bo'ri nasim qo'lidan tortdi nasim esnadi nima deysan deganday bo'riga qaradi nasim oshna bir gap aytsam birovga aytmaysanmi ma? oshna momo qiz yaxshi eshityapsanmi u yaxshi dedi bo'ri nasim sergak bo'ldi bo'riga sinovchan tikildi bo'ri ko'zlarini pirpiratdi gapida davom etdi nasim oshna sen momo qizga ayt bo'ri seni tushlarida ko'radi de senga qiyoqni do'rjiroq berishda gap bor de o'zing ayta ber men bore qaytib aytaman o'zing bilasan qo'rqaman qo'rqamandi nasimoshna sen bilmaysan necha martalab aytaman dedim bo'lmadi ko'ziga ko'zim tushsa garang bo'lib qolaman haliyam aytaman deb borib nima deyishimni bilmay qaytib keldim nasim oshna sen mening qiyomatli ku sen oshnamsanku snayt' bo'ri nasimni bag'riga bosdi quvonchidan haligina olib kelmish suvdan bir kosa quyib berdi qosh qoraydi qizlar qatorasiga to'shak solib yotdi yoz chigirtkalari chirilladi eshaklar tarsillatib yer tepindi gulxan miltramish olis kamardan do'mbira ovozi keldi elas elas qo'shiq keldi osmonda oy balqidi nasim qizlar tarafga yurdi hozir chaqirib kelsaya o'yladi bo'ri bo'ri qo'rqqanidan eshaklar yotgan yoqqa ketdi eshak jabdug'iga cho'nqayib o'tirdi chaqirgani bilan baribir bormayman oshnam bo'lsa o'zi aytsin ko'nglidan o'tkazdi o'tirdi o'tirdi tag'in qaytib keldi chalqancha yotmish nasim oldiga cho'kkiradi qo'lini ushladi nasim oshna u nima dedi deya so'radi ko'zingni ochib ayt nima dedi yo uyalib indamadimi nasim bo'riga o'girildi bo'ri men gaplaringni oqizmay tomizmay aytdim bo'ri oshnamga sensiz kunduz ham qorong'i dedim uh bormisan oshna u nima dedi jo'ra u beti qursin deb qo'l siltadi senga ko'ngli yo'q ekan jo'ra ishonmayapsanmi mana qiblaga qarab aytaman agar yolg'on aytsam ko'r bo'layin bo'rining dili xufton bo'ldi bir mahalgacha xo'rsinib yotdi azonda ko'rpa to'shagini hangi ustiga tashlab mindi nasim hangi yolidan ushladi bo'rini yo'ldan qayirmoqchi bo'ldi bo'ri bosh silkidi ko'nglidan shunday gaptiritdi e qo'y oshna ketaman qizlardan qachon yorug'lik chiqib edida endi chiqadi men ularni odam deb qiyoq tashib yuribman a nasimning burni terladi tiniq yuzlari qizardi bo'ri o'la agar hundisan hundi dedi ichimdagini top deb bezrayib tura berasan. bir momo qiz uchun shunchami ana qir to'la qiz bo'ri hangi yag'iridan ko'zini olmadi Nasimoshna hech bo'lmasa indamay qo'ysin edi dedi ichida de, e bo'ldi ko'rmayin ham kuymayin ham bo'ri xirmonga yo'l oldi to'rtinchi xirmonchi chollar bo'riga galagov haydattirmadi galagov ho'kizlarni matab xirmon yanchish